Hozir eshitayotgan ovozlaring bu maymunlar emas. Bu odamlar bir-biri bilan suhbatlashyapti. Bu kayfdagi odamlar. Agar трезвый bo'lsang, san maymunlarning ovozini eshitayotgan bo'lasan. Это hayot, браток. Garmoniya Records. Hayot o'zgarmagan, sani зрение ng pastlashgan. Chungan chunvaladi, cho'kchimu. Oyoqda bo'lganni hayoti haqiqatdan ham qichuv. В родной район давно не спали. Сосед нервно закурил из окна спальни. Головы ветер, в траве аптека. Время 5:30, села батарейка. Kimdir tortyapti, kimdir tortilyapti turnikda. Kimdir tortishyapti, kimdir tortilyapti burchakda. Это дочь чей-то, это сын чей-то. Бычок chertib jim qarab turibsan chetdan. Toshkentni chetda sergeli центр. U chetdan bu chetga, chetdagi bolalar chet elga. Pul bo'lsin deb счёт da почка ketgan. Американча orzu, мексиканский serial. Odamlar ko'p, nodamiylik kam. Ota onadan yashiradigan sekretlar ko'p ekan. Kambag'allar aytmasdi bo'lardi. Nochdan o'lganni ko'rib fikrim o'zgardi. To'xtama harakatda, to'g'ri qo'y maqsadni. Orzu havaslarni qisqartir. Stopini bos, zarari foydada bo'lsa bos tartib. Nafsda eng muhimi intizomiy tartib. Ko'payib ketdi Маша и медведь lar. Qara, kutib olishmasin sani qorong'u podyezdda. Kechagi водовоз li ertaklar. Hozir qochib yuribdi kecha besh olgan erkaklar. Kecha ketganlar bugungi kunga qilgandi plan. Ertaga nima bo'lishini bilmayman. Baxt oddiylikda, vaqt oliy hakam. Boshingni ko'tar, брат, aybi yo'q tirikchilikni. Kecha ketganlar bugungi kunga qilgandi plan. Ertaga nima bo'lishini bilmayman. Baxt oddiylikda, vaqt oliy hakam. Boshingni ko'tar, брат, aybi yo'q tirikchilikni. Vaqt ayamasdan uryapti sovluqga. Zamonni qara, qorin to'yyapti aptekada. Kinoni oxiri titrlar, satrlar granitga o'yilgan. Qachon kelib ketganing yoziladi kadrda. Ey, брат, hayot ko'rsatadi asta sekin kim do'st, kim dushman, lekin ey, брат, onang zori bu dunyoda eng yaqin insondir, unutmagin, ey, брат. Hayot ko'rsatadi asta sekin kim do'st, kim dushman, lekin ey, брат, onang zori bu dunyoda eng yaqin insondir, unutmagin.